Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston, MDH davlatlari va Yevropaning turli nufuzli ta'lim dargohlarida tahsil olishni istaysizmi? Rus universitet bilan bu juda oson. Mutaxassislik tanlash, hujjatlarni to'plash, imtihon topshirishingizda Rus universitet sizga ko'maklashadi. Talaba bo'lish orzuing biz bilan ushaladi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Kommentariyalarni o'qib o'tiribman. Zarafxona qurilishi nima bo'ldi? 25-avgustda noqonuniy qurilmani bartaraf etish bo'yicha ijro ishi tayinlangan edi-ku. Uni ko'rsatmadingizlar deb yozib turibsizlar, so'rab turibsizlar. Shu bo'yicha inoman yana tushuntirish bermakka joyiga keldim. To'g'ri, 25-avgust kunini majburiy ijro ishini bajarish, ya'ni sud hujjatini ijrosini bajarish maqsadida majburiy ijro tayinlangan edi ijro harakatlari. Bu endi qarzdorni arizasına esasan onu 10 kunlik muddatga kechiktirish to'g'risida arizasi bor ekan. Aynan shu arizasiga esasan 10 kunlik kechiktirish muddati qo'llanilgan edi. Endi bu 10 kunlik muddat tugagandan keyin qarzdor, ya'ni o'z hisobidan ixtiyoriy vaqtni ichida o'zi shu qarzdor tomonidan qilingan noqonuniy qurilmani bartaraf etish choralarini ko'rmaganligi sababli mana majburiy ijro byurosi 6 sentyabr 2023 yilda yana majburiy ijro harakatlarini davom qildirish uchun ijro ishi tayinlanib turibdi. Xo'sh, keyingi ijro ishi demak 2023 yil 13 sentyabr kuni soat 16:00 ga qilib belgilangan. Ya'ni bu ertaga 13 sentyabr soat 16:00 ga shu yerdagi noqonuniy qurilmani bartaraf etish bo'yicha ijro ishi tayinlangan. Agar endi siz shu ijro harakatlarini bajarish chog'ida o'zingiz ijro harakatlarini to'sqinlik qilmagan holda, ya'ni xalaqit bermagan holda o'zingiz xolis shu narsani guvohi bo'lib qatnashishni xohlagan bo'lsangiz, bu manzil Urganch shahar Istiqlol ko'chasida joylashgan ushbu obyekt. Mo'ljal viloyat kadastr boshqarmasi. Mana viloyat kadastr boshqarmasining binosi shuni yon tomonida. Yurtdoshlar, so'rashlaringiz mumkin, bu narsa hali buzilmadi-ku, nimaga buzilmin turibdi? Boya kuchingiz yetmaydi, puli ko'pga kuchingiz yetmaydi, kambag'alga kuchingiz yetadimi degan savollar yoki kommentariya ham bo'lib qolishi mumkin. Yo'q. Aslında qonun hamma uchun bir xilmi? Ya'ni buni ishlash ham hamma uchun bir xil bo'lishi kerak. Endi bu yerda noqonuniy qurilmani bartaraf etish, shu ijro harakatlarini qilib shu ijro sud hujjatini ijrosini bajartirish endi buni majburiy ijro byurosi davlat ijrochisi xodimining ishi. Yana davlat ijrochisi ham shu ijro harakatini bajarish uchun tegishliligi bo'yicha barcha tegishli tashkilotlarga talabnoma chiqargan, ya'ni ijro harakatini bajarish chog'ida har xil vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun ichki ishlar, MCS, favqulodda vaziyatlar, Milliy gvardiya va hokazo kadastr, arxitektur hamma tashkilotlar yana talabnoma asosida xat chiqarilgan. Asayna, shu gapni yetkazib chakadim sizlarga 2023 yil 13 sentyabr soat 16:00 ga ijro harakati tayinlangan. Endi bu ijro harakati tayinlangan bo'lgani bilan bu ijro harakati nechik darajada bajariladi, ya'ni noqonuniy shu qurilma bartaraf etiladimi yoki yo'qmi? Buni sizlar bilan bizga birgalikda kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat e'tiboringiz uchun.